O'zbekiston hududida 1 aprelda nimalar o'zgaradi? Xususan, avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchalari naqd pulsiz to'lovlarni amalga oshiradi. Uy-joy va avtomobil xaridlari naqdsiz shaklga o'tkaziladi. Jarima ballari kamera va radarlar orqali hisoblash boshlanadi. 1 apreldan kuchga kiradigan shu va boshqa qonunchilik o'zgarishlari bilan biz sizni tanishtiramiz. Toshkentda yangi sanoat zonalarini tashkil qilishga muddatsiz moratoriy joriy qilinadi. Bu 25 mart kuni qabul qilingan atmosfera havo sifatini yaxshilashga qaratilgan toza havo umummilliy loyihasini amalga oshirish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmonida ko'zda tutilgan. Unga muvofiq bundan xizmat ko'rsatish yoki moliyaviy xizmatlarga ixtisoslashgan zonalar mustasno etiladi. Bundan tashqari 1 apreldan boshlab chang bo'ronlarining oldini olish uchun Surxondaryo va Sirdaryo viloyatlarida yashil devorlar qurishga kirishiladi. Keyingi O'zbekistonda uy-joy va avtomobil xaridlari escrow tizimiga o'tkaziladi. 1 aprelda O'zbekistonda ko'chmas mulk va avtomobil xarid qilishda hisob-kitoblarning yangi tartibi joriy etiladi. Bitimlar naqd pulsiz shaklga o'tkaziladi. Bu prezidentning 2025-yil 10-dekabrdagi farmonida ko'zda tutilgan. Yangi tartib quyidagilarga nisbatan tatbiq etiladi. Ko'chmas mulk obyektlari ishlab chiqarilganiga 10 yildan oshmagan N, M, O va G toifadagi kiruvchi transport vositalari, maxsus avtotransport vositalari. Hujjatga ko'ra bunday bitimlar hisob-kitob, escrow hisob varaqalar orqali amalga oshiriladi. Xaridor yoki uning vakili bankda hisob varaq ochib, unga kelishilgan miqdordagi mablag'ni naqd pul yoki naqdsiz shaklda kiritishi lozim. Tax free punktlari barcha xalqaro aeroportlarda paydo bo'ladi. 1 apreldan boshlab chet el fuqarolari uchun qo'shilgan qiymat solig'ining qisman qaytarish tax free tizimi mamlakatning barcha xalqaro aeroportlarida joriy qilinadi. Hozir u 9 ta aeroportda Toshkent, Samarqand, Buxoro, Farg'ona, Urganch, Qarshi, Navoiy, Nukus va Termizda faoliyat ko'rsatmoqda. Qo'shimcha qiymat solig'ini qaytarish uchun xaridning minimal qiymati 1 million so'mdan 300 ming so'mga tushiriladi. Tax free xizmati tatbiq etiladigan tovarlarning cheklangan ro'yxati oziq-ovqat mahsulotlaridan tashqari bekor qilinadi. Davlat idoralarida kiber xavfsizlik bo'limlari tashkil etiladi. 1 apreldan boshlab Adliya vazirligi, Energetika vazirligi va Soliq qo'mitasida kamiga 4 nafar xodimdan iborat kiber xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha ixtisoslashtirilgan bo'linmalar tashkil etiladi. Bu Shavkat Mirziyoyev 10-mart kuni imzolagan 2026-2030 yillarga mo'ljallangan kiber xavfsizlik strategiyasini belgilash to'g'risidagi farmonda ko'zda tutilgan. Keyingi pillachilik bilan shug'ullanuvchilarga subsidiya beriladi. Prezidentning 6-martdagi qarorlariga ko'ra O'zbekistonda pilla yetishtiruvchilarga har qancha subsidiya va soliq imtiyozlari beriladi. Xususan, 2026-yil 1-apreldan pilla yetishtiruvchilariga mahalla yettiligining kollegial qarori asosida pillachilik klasteri haqiqatda pilla uchun to'plab bergan mablag'larning 35% miqdorida subsidiya ajratiladi. O'rmon va yashil hududlarni ko'paytirish, cho'llanishga qarshi kurash agentligi balansdagi yer maydonlarida tashkil etiladigan tutzorlarda pilla kooperativ tuzish maqsadlari uchun ushbu kooperativ a'zosi hisoblanadigan kambag'al oilalarga bitta oilaning bir nafar a'zosiga faqat bir martalik, ya'ni 4 million so'mdan subsidiya ajratiladi. Ipak qurtini parvarishlashda zarur bo'ladigan asbob-uskuna va jihozlarni xarid qilish uchun kasanachilarga 3 yil muddatga bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravar miqdorigacha foizsiz subsidiya ajratiladi. Urug'chilik korxonalariga ipak qurti urug'larini tayyorlash faoliyatiga jalb etiladigan har bir mavsumiy ishchi uchun oylik haqining 50%, biroq mehnatga haq to'lashning eng kam miqdorining 2 baravaridan oshmagan qismi kompensatsiya qilib beriladi. Keyingi ijtimoiy soliq to'lagan, o'zini o'zi band qilganlar byudjet hisobidan ipoteka krediti olish mumkin. Bu esa prezidentning 24-fevraldagi farmonida ko'zda tutilgan. 2026-yil oxirgi 1 yillik, 2027-yilda oxirgi 2 yillik va 2028-yildan boshlab oxirgi 3 yillik davr ichida ijtimoiy soliqni to'lagan bo'lishi talab etiladi. Keyingi himoya orderlarini
olgan jabrlanuvchi ayollar telefonlariga SOS tugmasi o'rnatiladi. 1-apreldan boshlab himoya orderini olgan jabrlanuvchi ayollarning roziligi va ularning aloqa vositalariga ijtimoiy himoya milliy agentligining mobil ilovasi SOS tugmasi o'rnatiladi. Bu Shavkat Mirziyoyev 3-mart kuni imzolagan farmonda belgilangan. Hujjat bilan xotin-qizlar va bolalar huquqlarini himoya qilishni kuchaytirish, shuningdek, ularga nisbatan tazyiq va zo'ravonlik holatlarining oldini olish bo'yicha chora-tadbirlar tasdiqlandi. Bu ilova tazyiq va zo'ravonlik holatlari haqida zudlik bilan xabar berish imkonini ta'minlaydi. Tugma bosilganda 5 kilometr radiusda bo'lgan ichki ishlar organlari xodimlari 10 daqiqa ichida yetib kelishlari shart bo'ladi. Korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha yagona media portal ishga tushadi. 2026-yil 1-apreldan boshlab korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha yagona media portal ish boshlaydi. Bu prezidentning 16-fevraldagi 2026-yilgi davlat dasturi to'g'risidagi farmonda ko'zda tutilgan. Sun'iy intellekt har yili ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlardagi 10-15 mingta xabarni tashkil qiladi. Korrupsiya signallarini aniqlaydi va davlat organlarining reaksiyasini kuzatib boradi. Keyingi startaplarni ishga tushirish uchun imtiyozlar beriladi. Prezidentning 11-fevraldagi qaroriga ko'ra 2026-yil 1-apreldan boshlab raqamli startaplar dasturi tashkil etadi. Startap ekotizimida yagona elektron platformasida ro'yxatdan o'tgan ishtirokchilar uchun tegishli yo'nalishlardagi o'quv kurslarida o'qish va sertifikat olish hamda nufuzli akseleratsiya va inkubatsiya dasturlarida ishtirok etish bilan bog'liq xarajatlarning 50% gacha bo'lgan qismi $20,000 dan oshmagan miqdorda qoplab beriladi. Startap subsidiyalar, inkubatsiya va akseleratsiya markazlarini tashkil etish uchun yiliga 20 tagacha loyiha, 1 yil imtiyozli davr bilan 5 yilgacha muddatda 5 milliard so'mgacha foizsiz qarz subsidiya ajratiladi. Keyingi davlat xaridlarida mahalliy tovarlar va xizmatlar uchun narx preferensiyalari joriy etiladi. 4-fevraldagi prezident farmoniga muvofiq 2026-yil 1-apreldan boshlab budjet buyurtmachilarining davlat xaridlari doirasida chet ellik yetkazib beruvchilar bilan bir qatorda mahalliy ishlab chiqaruvchilar ishtirok etgan. Ularga nisbatan taklif va narxlar ham joriy etiladi. 3 ta va undan ortiq mahalliy ishlab chiqaruvchilar ishtirok etgan taqdirda 15%, 2 ta mahalliy ishlab chiqaruvchilar ishtirok etgan taqdirda 12% va bitta mahalliy ishlab chiqaruvchilar ishtirok etgan taqdirda 8% miqdorida belgilanadi. Keyingi bog'cha qamrovi 80% dan past bo'lgan hududlarda maktabgacha ta'lim tashkilotlari tashkil etgan tadbirkorlarga imtiyozlar beriladi. Prezident farmoniga ko'ra 1-apreldan boshlab maktabgacha ta'lim tashkilotlari qamrovi 80% dan past bo'lgan tuman shaharlarda xususiy bog'cha tashkil qilgan tadbirkorlar subyektlari uchun imtiyozlar beriladi. Bundan tashqari tadbirkorlarga 5 milliard so'mgacha kredit ajratiladi va tarbiyachilarga oylik ish haqi to'lash xarajatlari ham qoplab beriladi. Keyingi B1 sertifikati bo'lgan shaxslar fuqarolikka qabul qilishda davlat tili imtihonidan ozod etiladi. 2026-yil 1-martdan boshlab sifr sezonlariga muvofiq chet el fuqarolari uchun o'zbek tilini bilishning A1, A2 va B1 darajalari bo'yicha 2027-yil 1-martdan boshlab esa B2, S1 va S2 darajalari bo'yicha malaka sertifikatini berish uchun imtihonlar joriy etiladi. Keyingi eko-huquqbuzarlik uchun xodimlar emas, yuridik shaxslar javob beradi. Unga ko'ra, ekologik huquqbuzarliklar uchun moliyaviy sanksiyalar faqat yuridik shaxslarga nisbatan qo'llaniladi. Yuridik shaxslarning xodimlariga nisbatan allaqachon jarima solingan huquqbuzarlik uchun ma'muriy jazo qo'llash taqiqlanadi. Keyingi fuqarolar talabi bilan daraxtzorlarni olib qo'yish taqiqlanishi mumkin bo'ladi. O'zbekistonda daraxtlar bilan qoplangan aholi punktlari yerlarni saqlab qolish bo'yicha jamoatchilik nazorati kuchaytiriladi. Prezident qaroriga muvofiq O'zbekistonda 2026-yil 1-apreldan boshlab o'rmon fondiga kirmaydigan daraxt bilan qoplangan aholi punktlarining yer maydonlarini olib qo'yish va boshqa maqsadlar uchun ajratishga jamoatchilik tomonidan taqiq qo'yish bo'yicha tashabbus kiritish imkoni yaratiladi. Keyingi davlat tibbiyot muassasalari 5 kunlik ish haftasiga o'tkaziladi. 2026-yil 1-apreldan O'zbekistonda davlat tibbiyot muassasalarining ish vaqti rejimi 6 kunlikdan 5 kunlik ish haftasiga o'tkaziladi. Bu prezidentning tibbiyot va farmatsevtika xodimlarini qo'llab-quvvatlash to'g'risidagi qarorda ko'zda tutilgan. Keyingi jarima ballarining kamera va radarlar orqali hisoblash boshlanadi.
O'zbekistonda 2026-yil 1-apreldan boshlab maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish tizimlari orqali qayd etilgan qoidabuzarliklar uchun jarima ballari hisoblash boshlanadi. Transport vositasi egasi va uni boshqargan shaxs haydovchi sug'urta polisi yo'l varaqasi orqali aniqlanib, jarima ballari aynan haydovchiga hisoblanadi. Keyingi notarial faoliyat bilan shug'ullanish yoshining yuqori chegarasi 65 yoshdan 70 yoshgacha oshirildi. 9-sentyabrda qabul qilingan prezident qarori bilan 2026-yil 1-apreldan notariuslar faoliyatida bir qator o'zgarishlar kuchga kirdi. Shuningdek, Davlat notarial idorasi notariusi lavozimiga tayinlash bo'yicha tanlov va xususiy notarial faoliyat bilan shug'ullanish huquqini beruvchi malaka imtihoni o'rniga aktdan foydalangan holda 2 bosqichli yagona tanlov tartibi joriy etiladi. Keyingi yagona sug'urta billing tizimi joriy etiladi. Keyingi ayrim tadbirkorlarga qo'shimcha qiymat soliqning 50% kamaytiriladi. Bular xalqaro konferensiya va tadbirlarni tashkil qilib, unda kamida 100 nafar chet ellik turistni jalb qilgan tadbirkorlarga ular tomonidan to'langan qo'shimcha qiymat soliqning 50% qaytarib beriladi. Keyingi muvofiqlikning baholash sohasida tadbirkorlarga yengilliklar beriladi. Keyingi O'zbekistondagi barcha avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchalari naqd pulsiz shaklga o'tkaziladi. Bunda o'zingizning bank kartangizdan to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin yoki bo'lmasam har bir to'lovchiga bir martalik bank kartasi beriladi. U esa minus 15 ming so'mda turgan bo'ladi. U kartaga esa siz 15 ming so'm to'lov qilasiz va doimiy ravishda o'zingiz ishlatasiz.